Bugungi maxsus videomizda Galaxy A13 telefoni. Galaxy A13 telefonumuzda juda ham narxiga arziydigan telefon. Bizni tekshirib chiqdik. Abituriyentlar iPhone telefonining yoniga yana bitta Android telefon qo'shib qo'ysa ziyon qilmaydi. Qani ketdik. Dizayniga ahamiyat beradigan bo'lsak, orqa qismi juda ham chiroyli, shishaga o'xshaydi, lekin plastik, yon atroflari ham plastik. O'ng tomonida ovozni baland past qiladigan knopkasi va telefonni blokirovka qiladigan otpechatkasi joylashgan. Past qismiga keladigan bo'lsak, past qismida zaryad yo'ladigan qismi Type-C, kolonkasi bitta, mikrofoni va ko'pchilik yoqadigan 3.5 mm audio jacki ham bor. Chap tomonida esa SIM karta va qo'shimcha fleshka qo'yadigan joyi bor. Tepa qismida faqatgina mikrofoni joylashgan. Ekraniga keladigan bo'lsak, ekrani 6.6 dyum, IPS matritsa, Full HD Plus, 60 Hz ishlaydi, steklosi Gorilla Glass 5. Telefonimizdan ichki miyasiga keladigan bo'lsak, Samsung Exynos 850 8 yadrdan iborat. 6 GB'li avzudan iborat va 3G32, 4G64, 6G128 tallisi bor. Programmani aplikatsiyasiga keladigan bo'lsak, sistemasi Android 12 da ishlaydi. O'zining sistemining obloshkasi Samsung'ga One UI 4.1 versiyasida chiqadi o'zining korobkasidan. Telefonimizni baquvvat batareykasiga keldi. Batareykasi oho, 2 kunga bemalol yetadi chunki 5000 amperli batareyka qo'yilgan. Korobkasidan USB Type-C kabeli chiqadi va qo'shimcha 15 wattlik galovkasi ham chiqadi. Wattli galovkani ham poddashga qiladi. Uning uchun Instagram manzil, ya'ni Kez brendga murojaat qilsanglar, sizlarga arzon narxda skidka narxi. Agarda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, hozir o'zda kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing, kommentariya yozib qoldiring. Kamerasiga keladigan bo'lsak, 4 ta bilan qoplangan ekan, shunda kamerasida olingan video rasmlarni ko'rsanglar bo'ladi. Asosiy kamerasi 50 megapiksel, sherik oladigan kamerasi 5 megapiksel, makro kadrlarni oladigan kamerasi 2 megapiksel, portretni rejim qilib oladigan kamerasi 2 megapiksel, selfie kamerasi 8 megapiksel. Galaxy A13 telefonimizda Full HD 30 kadr yozyapmiz. Bunaqa zo'r emas, kattasi yaxshi bo'ladi, narxiga arziydi. Qo'limda olmay mikrofoni o'ziniki telefon. Oldi kamerasida ham Full HD 30 ta kadr yozyapti. Sifati unaqa har doimgidek zo'r emas, bu telefon chunki budjetli. Lekin narxiga arziydi.
telefonimizdan narxiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda 180 dollar narxiga arziydi bemalol ayta olaman. Chunki menga yoqadigan ko'p narsalari bor ekan. Qanaqadir savolingizlar bo'lsa, kommentda yozib qoldiringlar. Biz maksimal darajada javob berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan aziz bo'ldi. Keyingi videogacha xayr.